Siz imoratingizga sifatli g'isht qidiryapsizmi? Hozirroq bizga murojaat qiling va bepul yetkazib berish imkoniyatiga ega bo'ling. 71 248 88. Keramik Kapital. Halollik va sifatni qadrlovchilar uchun. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xavfsiz kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor reklama asosida bo'ladi. Yunusobod tumani Hasanboyda joylashgan, mana ko'chadan ko'rinishi, atrofdagi uylar 700 maydonga ega bo'lgan uy joy. Hovlida ikkita imorat tushgan. Ko'chaning nomi Kattasoy 21 uy. Demak bu asosiy bino 3 uyli, podval 1 va 2 qavat. Bu joyda 5 xona bilan 2 sanuzel bor. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr. Va bu joyda yana 2 xona joylashgan. Bittasi zal 6.5 razmeri va xuddi shu razmerda spalniya komnati. Alohida ichida o'zini sanuzeli bilan. Hozir video davomida bu joylarni ham ko'rsatamiz. Va bu bir qavatli imoratning tagi ham butunlay podvol. Imoratning orqa tarafida letniy kuxniya va hojatxona joylashgan. Shu joylarni ham ko'rsatamiz mana. Bu joyda demak, letniy kuxniya joylashgan. Va hojatxona. Bu joylar ham uyga podvol qismiga tushsa bo'ladi va imoratga kirish uchun eshik qoldirilgan. Bu joyda oshxona joylashgan, kattagina oshxona. Tapchalar qo'yilgan. Haqiqiy o'zbekona uy, juda ham mustahkam qurilgan, pishgan g'ishtdan padushkalari bilan. Uy egalari yaxshi niyatda o'zligi uchun mustahkam qilib qurishgan. Bu joyda xonalarni joylash tartibi zal, spalniya, komnata. Va sanuzel. Zallar razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Umumiy kvadraturasi 40 kvadrat metr. Patalok balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu joyda 1-chi qavatda joylashgan yotoqxona. Har bitta xonada shu ko'rib turganingizdagi kamin joylashgan, gazovi va yana alohida atapitilni sistemasi bor. Radiatorlar o'rnatilgan. Demak, 1-chi qavatda oshxona, zal, 1-chi qavatda joylashgan yotoqxona va sanuzel bo'ldi. Endi uy 2-chi qavatiga ko'tarilamiz. Uy 2-chi qavatida 3 spalniya komnata bor. Xonalarni joylash tartibi 2 xona chap tarafda, to'g'rida sanuzel.
Va o'ng tarafda zal joylashgan. Bu joyda yana bitta spalniya komnata. Ikkinchi qavatdagi uchinchi xona. Xonalarni o'zingizlar ko'rib turibsizlar, katta-katta tushgan. Bu joyda balkonga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Xonadon egalari bu joyga zimdi sotish uchun mo'ljallashgan. Demak, ikkinchi qavatda bitta zal va ikkita spalniya komnata bo'ldi. Bitta sanuzel bilan va bu imoratning tagi aytib o'tganimdek butunlay podvol, kattagina podvol. Suvdan chiqmagan, shu sababli hozir bu joylarni ko'rsatmayman. Va endi mana bir qavatli imoratning ichiga kiramiz. Ikkala xonani tegida ham podvoli bor. Bittasi issiq podvol va bittasi xolodniy komnataga mo'ljallangan, ya'ni konservatsiyada saqlanadigan podvol. Bu joyda mana 6G 6.5 razmerli zal. Demak, bu joy Yunusobod tumani Hasanboyda joylashgan. Katta soy ko'chasi 21-chi xonadon. Reklama asosida olib berdik video obzorini. Xonadon egasini telefon raqamini yozib qo'yamiz. Uyga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol shu raqamga murojaat qilishingiz mumkin.